Yo, hammaga salom. Sizlar bilan men Slenderman. Yana bugungi videoda men bu qorovulni ochishga harakat qilaman. Faqat sekin, mono tushib ketadi, qimillama. Hop. Ayan. O, qalaysan, qoravoy? Narada odamlar o'ynab yuribdi. Eng tez xuni sassiqcha bo'libdi. Bugun qochishga harakat qilamiz. Qoravoydan. Mashinga ham yurolmay o'ldim. Xo'sh, qochishga harakat qilamiz. Hoppa, voy, sakramash kerak ekan. Bilyapsizlar, nimaga sen unaqa sekin yuryapsan deb. Ko'rib turgan bo'lsanglar shu. Hozir ko'rolay. Hozir beraman dodingni. Xo'sh, parkurdan easy qilib o'tib ketaman. Yo, farqi yo'q. O, pul kalit. Undan keyin yo'q bo'lib ketmaydimikin? Hop, o'tib oldik. O! Uramiz, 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 uramiz. Voy bila. Uni o'ldirib keyin ketmasam bo'lmaydi bolalar. Nimaga desanglar, u meni qiynab yuboradi. Ana shuning uchun o'yinni maza qilib ko'ringlar. Ata qilmadim. Ye? Ha, endi osildi. Ketuk. Ну, birashgina adabira beraman. Hozir kelib qolsin. Endi o'ynayapti. Menda unaqadan bor edi. Bor edi. Mana. Bor. Ustida yeshir o'yin. Qalaysan? Tangalarni olib ketaylik, undan narsa olsa bo'ladi-da, bularni ko'rinishini o'zgartirsa bo'ladi. Hozir kartinga kiramiz. 3 million, 100 million, yey baby. Menda 2 million bo'lgan, 2 millionga hech bola kelmaydi. Shuning uchun menga qiziq bo'lgan mashina sotib olamiz. Nima qilamiz? Boshqa narsa sotib oldim. O'rniga quti sotib oldim. Quti Ungacha cho'zilib ketib qoldi o'yinimiz.